Elhamdülillah ellezî la ilahe illa huve ve arsale Muhammeden sallallahu aleyhi ve selleme mübeşşiren ve nedira. Muhterem Müslüman kıyırındaşlarımız, bulup mu yaşlarımız biz cemiyet ve cemiyetini ıslah kılıştın mes'ul deydiğen bolsak, evvelen biz muşu cemiyetke hasqatqidek özümüzde qandaq iqtidarını istürdük, onu özümüzden soruşumuz gerek. Ve bizde ba iqtidar ve bizde ba iman ve yaxşı qabiliyet biz yaşavatkan cemiyetdeki her qandaq bir yaxşılıkni meydanga keltirishde ve biz g'oyamiz üçün xizmat qilib tixmi güzel parlaq yaxşılıklarını meydanga keltirishga bizning iqtidorlarimiz yetemdi, bunu özümüzden soruşumuz gerek. Bizdeki imani kuvvet, bizdeki ruhi kuvvet, bizdeki bilim kuvveti, bizdeki safa ve düşünce muşu biz ötemekçi bo'lgan vazifege yetemdi, bunu bilişimiz gerek. Eğer biz evvelen özümüzni sürüştü qilib, bizning muşu yaşavatkan cemiyetimizde, biz yaşavatkan cemiyetke, biz katmakçı bo'lgan hasiga qabiliyetimiz yetmeydiğen yoki bizningki kuch quvvetimiz mayli ruhiy bo'lsin, mayli moddiy bo'lsin, yetmeydiganligini his qilgan bo'lsak, biz o vaqtda özümüzni o'ngishimiz kerak. Çünkü Allah Subhanahu ve Taala Kur'an-ı Kerim'de evvelen bizni İqra bismi rabbikellezi halak, hemmini yaratgan Parvardigarının namı bilen oku deb evvelen bizni o'qishga buyurgan. Bu o'qish Allah Taala'nı bildirdigan, Allah Taala'nı hem dünya ahiret razı qiladigan, Allah Taala'nı hem tanıtadigan, hem Allah aldiki mas'uliyetimizni tanıtadigan ve dünya insanlarga Allah ularga bergan ne'matlarni tanıtadigan barliq dini ve fenni bilimlerinin hemmini o'z ichiga oladi. Mana shundaq bilimlarni bilish orqali o'zimizni kuchlantirmasak, o vaqtda biz hayat bizden nurgun iqtidorlarni, nurgulluğun ihtiyaçlarını talep qiladi, ama biz onu bilmey turib, onunla kirimiz, biz işini mındaq tüzeyimiz deb kallımızda, yoki bizninki vehmimizde her xil planlarını tüzgenimiz bilen bizdeki iqtidor onunla yetmegen bo'lg'achqa, o vaqtda biz mas'uliyetimizni haqiqiy ado qilmagan bo'lamiz. Shuning uchun qarindoshlarimiz, evvelen yaşlarımız özümüzde biz yaşavatkan cemiyetke biz faydalık bir muhit, faydalık bir yaxshi natija yaratalig'idek iqtidorlarni evvelen bilimden başlamamız gerek. İkinci qilib Allah Subhanahu ve Taala Kur'an-ı Kerim'de alohida bayon qilib, "A'iddu lahum ma sata'tum min quwwa" degan. Şu bilim iqtidorimiz bilan birga bizde imani kuch quvvat, ruhiy kuch quvvat, hem shundaqla maddi kuch quvvat, hem biz yaşavatkan cemiyetini qandaq yetaklashdan ibaret bo'lgan siyosiy kuch quvvat ve her türlük bizge xiris qilayotganlarga qarshi bizdeki umumiy birlik ve amaliy biz ular qarshi turadigan iqtisodiy fan texnika, harbiy fan texnika kuch quvvatini hozirlashga biz umumiy uyg'unishimiz kerak. Biz özümüz yaşavatkan dünyani, cemiyetini, xalqarani bilib turib, şu xalqaraga bizden nima kuch quvvat bo'lsa, andın xalqaradagi bizni qarshi turayotgan, bulatma Xitoy kommunistlari o'xshash bizga xiris qilayotgan va bizning mavjudimizni yo'qotishga kechkunduz tirish qilayotgan, kechkunduz hem zarb berayotganlarga qarshi o'zimizning mavjudini saqlab qolaymiz ve biz ularga qarshi qilgan har qanday qarshiligimizda biz ulardan g'olib kelamiz. Agar biz özümüzde iqtidor yetishtirmasak, biz anadan tug'ma faqat Allah Taolaga ishongan imonimizdan ba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemni tanigan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga agishish yaxshi bo'lgan muhabbatimiz bor. Lekin Allah Taala bizga topshirgan tayyorlik qilish ve iqtidor yetishtirish, kuchlanishdan iborat bo'lgan barliq oldini ala qilishga tegishli mas'uliyatlarimizni joyida ado qilmay,
bizga Alloh taolo yordam bermidi desak, u xuddi Alloh taolo bizga etizliqlarni bersa, suv omborlarini bersa, nurg'ulg'an ziminlarni bersa, u ya'ni ko'katmay, yeshillikqa va ko'klanishga tirishchanlik qilmay, hatto bizga Alloh taolo bir ayol bersa, nikohlanishga, nikohlangandan keyin uninglar Alloh bir yaxshi bir uy qurib, yaxshi avlod bo'lishga tirishmasak, uningdan avlod kelmagandek, u biz tirishmagan zimindan, biz ko'katmagan zimindan urug' mahsulot chiqmagandek, bizning faqat xolis niyatimiz bor, lekin xolis niyatimizga tushliq mas'uliyatimizni ado qilmasak, u vaqtda biz Alloh oldiki, Alloh bizga qo'ygan dunyo qonunidagi va islom qonunidagi mas'uliyatimizni joyida ado qilmaganlik tufaylidan Allohning yordamiga erisholmaymiz. Shunga Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Sanglam qulchilik qilamiz va sendan yordam so'raymiz deydi. Demak, yordam so'rash degan nima? Alloh avvalan iyyaka na'buduni baldur keltirdi. Allah bizning ustimizga buyurgan dini, ijtimoiy, siyosiy mas'uliyatlarimizni ado qilish bilan birga va qobiliyat iqtidorlarimizni yetiltirishdagi jafo mushaqqatlarga bardosh qilib, Rasululloh alayhi vasallam sahobalariga o'xshash islom ummati, musulmon xalqlarining urini yeshtirib chiqishdagi umumiy yetaklanishni iborat bo'lgan tarbiyaga ahamiyat berishni iborat bo'lgan amaliyotga yuzlanish bilan birga biz yana sendan yordam so'raymiz deydi. Degan deydi Alloh taolo. Ya'ni qobiliyatimiz, iqtidorimiz, kuch-quvvatimiz bu Alloh bergan bir yordam. Shu Alloh asli bergan tabiiy xarakterimizni, kuch-quvvatimizni, bizda barliq iqtidorimizni Alloh taolo shuni ishitib turib, biz ishlatganimiz bilan Alloh uni vujudga chiqarib bersa, undan mo'l natijani keltirib bersa, an ishimiz o'z chiqadi. Xuddi bug'doyni yerga sap qo'ygan dehqon Alloh topshirib qolib uyga kirib keldi. An undan keyin bug'doydan mahsulot chiqadi. Ammo bug'doy ne yerga salmasa, shunchalik sababni qilmasa, ham uni vaqti qaradi sug'urib turmasa, uningga mas'ul bo'lmasa, u bug'doydan yaxshi natija ololmaydi. Shunda qarashimiz biz o'zimizning kuchini, iqtidorini, barliq qobiliyatini yaxshilikqa ishlatishimiz, ham yaxshilik ishlatganda iqtidor qobiliyatimiz bo'lmasa, uni tayyorlik qilishga tirishchilik qilishimiz kerak. Ana shunday qilgan vaqtimizda andin Alloh subhanahu va taoloning yordamiga erishalaymiz. Ana shu Alloh taoloninki Qur'oni Karimdagi in tansurulloha yansurkum. Alloh taoloning diniga yordam bersanglar, Alloh taolo oldagi mas'uliyatlarni ado qilishga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi degan oyatga amal qilib bo'lamiz. Va salli ala Muhammadin va sahbihi ajmain.